Salom hammaga, sizlar bilan yana Sardor Gang. Bugungi videomizda sizlar bilan PUBG Mobile'ga yangi mana bu Bugatti ruletkasi qo'shildi. Mana shu ruletkaga akkauntimizda 20800 USD bor. Mana shuncha USDga omadimiz keladimi yo'qmi bilmadim. O'sha Bugatti'da churishga harakat qilamiz. Qani ko'ramiz 20000 USDga nimalarni ola olamiz ekan va o'sha Bugatti haqidagi sabitlarni ruletkalarni birlikda gaplashib o'tamiz. Videoda kurishda oldan videoga like basıp kanalga obuna buluştuğunu unutmayınlar. Aytkınca open case videolarımızda bir tarval pas koyuladı. Tarval pas tuyganı videoga like basas kanalga obuna bulas ve komentarga ayca rakamizi kolibsiz. RP'yi tuvalışız mümkün buladı. Bu masam biz gap tıksa kalıp open case'imizgi utamız. Ve bu masam ruletkamız ekramız. Ana Bugatti'de skilllerini kurishimiz mümkün. Şu videolarımızdaki Bugatti'ler cüddiyem trolli. Bana sarıgı, bana altın renglisi cüddiyem trolli. Maneta tutsa albatta shuni olamiz. Yoki oqini olamiz. Mana 3 taligi bor, 3 taligi endi juda ham kuchli. Qorni katta granatalar uchun. Kingis mana qorasi, qorasi ham ancha chiroyli mana. Ushlab turib yaltirab turadi. Nu oqqa baba qandaydir no odatiy rangda chiroyli qilib yasalgan. Shuni olsang bo'ladi, mana chekkalari sariq rangda bezatilgan, oltin rangda zo'r. Nu qizil ham udar, lekin bu ham o'sha kuchli granatalarimiz uchun xolos. Mana bitta shedevr ham bor, shedevr dog'ani o'sha akkauntingizda hamma Bugatti skilllari bo'lsa, mana bepulatna qilib bizga beradi. Bu qorni kottadan ham juda ham kottadan atalarimiz uchun. U qafli skin bu, ancha pul ketib boradi. Ins abmen joyda uni mifklarni ko'rishimiz mumkin. Mana chiroyli mifklar qo'shilgan ekan. Undarmanni rujalar mana avuk. Mana bu sochi ham zo'r ekan mana. Va boshqa narsalar. Xo'sh, bo'lmasam qani 60 USD dan boshlaymiz. Eng xoslarga o'sha ruletkani maxsus narsasini ko'rsataman. U 2ga o'tdi. Yaxshi, boshdan 2ga o'tdi va mana bu sabitlar bo'limida mana bitta qani bu. Mana speed drift bor, mana hozir 40 USD ishlatganimiz uchun mana bitta 40 yurdi. Mana shu sabitdagi hamma monetani olish uchun siz akkauntingizda 36000 USD ishlatishingiz kerak bo'ladi. O'sha ruletka uchun. Qancha ko'p USD ishlatsangiz, masalan 9000 USD ishlatsam mana bu ikkalasini olaman. 18000 ishlatsam mana buni ham olaman. Xullas mana shu yerda yana bitta Bugatti'ga yetadigan monetani yig'ib olsalaring bo'ladi. Shuning uchun siz o'sha 36000 USD mana shu joyda ishlatib, boshqa Bugatti skillarni chirvasiz bo'ladi va u sabitsiyada bonusga sizga boshqa bir Bugatti'ni beradi. Menimcha bu juda ham zo'r, chunki Maserati'da, Tesla'da, Koenigsegg'da umuman bunaqa narsalar bo'lmagan. Faqatgina 100 USD ishlatib olardingiz. Bu safar mana razrabochiklar sovg'a sifatida bonusga mana shu narsani ham qo'shib beryapti. Ha, bo'lmasam biz davom etamiz. Qani 180 USD ekan, qani ketdi. Ну, yurmadı. Normalni. Так, ketdi, давай. И, а. Что-то котяпты PUBG. Ну, yurma, неудачный. Давай, на битта 3-та yurib bersa zo'r bo'lardi. Давай, кет. Битта yurdi. Yaxshi. Давай, yana битта. Yurmadı, неудачно. Давай, енді PUBG. Uyaltırma bizi. Yo, yana neudachni. Davay deb propisk bilan ochib ko'ramiz. Shunisini baba omatimiz keladi. Mabodo 2-3 berib qolsa yaxshi bo'lardi qani. Ketdi. Yo, bir dona yurdi xolos. Davay yana propisk bilan. O, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Davom etamiz. Davay yana bitta propisk bilan. Yo, o'xshamadi. 5 propisk ochamiz. Shu yerda USD'miz 2500 USD. Chuvbeta uchib ketgani uchun 5 propisk ochsak mazza qilmayapmiz ochganimizga. Menda bosganda mazza qilish kerak. Qiyindi. Yo'q, yurmadi, davay. 2ta yurib ber, iltimos. PUBG davay. 2ta hech bo'lmasa 2ta yo 3ta yursa juda ham xursand bo'lardim. Nechta minusiga tushadi? 8000, 9000 minusiga tushgan bo'lardi. Davay endi. Yurib ber, пожалуйста, давай, PUBG. Uyaltirma. 1 2 3, davay. 2ta iltimos. Ay ablaq. Endi 5800 USDga yurg'izishimiz kerak. Lekin bitta rasa qiyin. Endi omad keladimi, yo'qmi? Omadga bog'liq bag'i. Bir marta ochishga yetarkan xolos bizda USD, yetmasa yana tashlayman hozir USD. Nu nima ham qilardik? Davay endi 5800ga bosamiz, qani. Ketdi. Davay, davay, pas iltimos. Yo'q, bermadi. Tak, USDimiz 4000 USD qoldi. Mayli, hozir yana yusha tashlayman va yana yurishda davom etamiz masalan.
Hop, mana yana 10500 tashadim. Agarda sizga mana shunaqa ruletka case yoki erp sotib olgan UC kerak bo'lsa, bemalol Telegramdagi Sardorgan UC adminimizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Ayni paytda bizda aksiya ketyapti, o'sha aksiya orqali siz arzonga anchagina UC sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Bemalol adminimizga yozib, ishonchli tarzda UC sotib olishingiz mumkin. Mashqlardan ehtiyot bo'linglar. Mana shu videoda izohidagi Sardorgan UC adminiga murojaat qilinglar. Bo'lmasam biz davom etamiz, qani. Davay endi 2 ga o'tib bersan hech bo'lmasa mana shuncha UC ishlatyapmiz. Bitta 7 ga o'tsa endi omadsiz open case bo'ladi. Davay endi. Unaqa o'zi haqorat qana PUBG davay. Bismillahirrohmanirrohim qani ketdi. Yo'q, uchinchisi davay endi. 2 ga o't, 2 ga. Davay. Ketdi davay. Yo'q, 7 ga o'tdi, no. Maksimal eng ko'p yusiti manimcha so'rib oldi bizdan 7-sigacha endi hozir 7200 yusiti ochsa baribir tushmaydi tushgan taqdirda ham juda ham ko'p sarflab qo'yapmiz. Endi bundan keyingi kunlarda men faqat ana qilaman 10 yusiga bitta ochasiz va 24 soatdan keyin uskorenie, ya'ni mana bu razgonni bosib yurg'izsiz bo'ladi. Shu tarzda tushirib olishingiz mumkin bo'ladi. Bundan oldingi maseratini ham xuddi shu tarzda 6-chi qatorgacha borgandim. Oxirida omad kelmay qolgandi. Shu tarzda sizlar ham 10 yus yoki 60 yusiga razgon orqali tushirib olishlaringiz mumkin. Faqat 10 yusiga bir kun ochasiz, yana 24 soatdan keyin yana uskorenie bosasiz. Yana 24 soatdan keyin uskorenie bosasiz. Shu tarzda Bugatti'ni ham tekinga tushirib olishingiz mumkin manimcha. Va bo'lmasam mana bu narsani получить qilamiz. U uncha omadli kelmadi. Tak, necha ming yusiga tushdi hozir bizda? Obshi 30 ming yus tashlagan bo'lsam 27000 yusiga bitta moneta topdik. Bu menimcha eng omadsiz open case bo'lsa kerak. Uncha yusiga ancha narsa olsa bo'lardi. Mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda monetalarda mana yusi ishlatganimiz uchun shu narsalarni berdi mana. Mana bu yerda ko'rsatib ham qo'ygan 27980 yusi ishlatibmiz mana shu ruletkaga. Bitta dona o'sha Bugatti'da skinini olish uchun. I mana bu hozir 36000 yusi ishlatsam yana 10000 yusi ishlatsam mana bu narsani olaman va yana bitta Bugatti skinni qo'lga kiritishim mumkin bo'ladi. Davay tipda razgonli qilib ko'ramiz, qani omad kelar mumkin. 1 Bitta yurmasa keyin Bugatti skinni olib minib ko'ramiz. Всё, qolgani shart emas. Vo, yaxshi, 2. Davay endi. Yo, o'xshamadi-da, mayli. Mayam deymiz. Bo'lmasam, mana bu yerga kiramiz va bizga unaqa kichina Bugatti shart emas, uni oltini chiroyli, lekin mana bu yerdagi bular salali Bugatti-roq, boyroq o'xshaydi mana. Ko'rinishi ham zo'r. Mana shu oqini olaman, chunki sarg'i qandaydir markalarga o'xshab ketadi. Biz mana shu oqini olamiz, okay deb bosamiz. Mana bu Bugatti skinni ham tushirib oldik 27100 ga, pastda 28000 ga. Mana reklamasi, delitsiya qilamiz. Galereyaga saqlaymiz va momentsga ham qo'yib qo'yamiz. Yig'lab qo'yamiz bunday qilib. Ketdi. Tak, mana bitta kiramiz. Sedan va mana yana bitta supercar kolleksiyamizga qo'shildi. Va bo'lmasam, parkka kiramiz. Va o'sha Bugatti'mizni minib ko'ramiz. Hop, mana parkka ham kirib oldik. Endi o'sha hozir Bugatti'ni minib ko'ramiz. Tak, mana Bugatti'miz, mana ko'rinishi juda ham ajoyib, mana oqi juda ham chiroyli, qoradan ko'ra. Mana chekkalari sariq, hamma yog'i zo'r. 27000 yuslik narsa mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana ichi ham chotki mana. Ovozlari ham zo'r mana. Va o'sha mana bu yerda o'ng tomonda pastda knopka turibdi, o'shani bossa mana tutun chiqaradigan funksiyasi ko'rishlaringiz mumkin. Ну, gap yo'q. Bugatti uchun alohida o'sha razrabotchilar harakat qilib chiqarishdi va bu tez yurganda mana orqasidagi narsasini chiqar ekan, u farasi ham yonar ekan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Voy, o'ta go'zal. Mana ko'rishlaringiz mumkin, o'sha tezligi ma'lum bir miqdordan o'tgandan keyin faralari mana chiroyli bo'lib yonar ekan. Voy, uni qaranglar. Bu olishga arziydi albatta, pul bo'lsa.
eng zo'r superkarlardan bittasi mana shu bo'ladi Bugatti. Qolgan superkarlarda bunaqa funksiya yo'q. Ayniqsa tutun chiqarishni ham o'sha buna qilib mazza qilib maqtansa bo'ladi do'stlar oldida. Gap yo'q. Keyingisi o'sha 3 ochkoli superkar bor. Uni menganda mana shu skorostni bosganlaringda o'sha o'zini maxsus effekti bor. U ham anchagina zo'r, lekin menimcha uncha pulga arzimasa kerak deb o'ylayman. Ne xullas Bugatti skini shunaqa ekan. Tutuni ham, farasi ham juda ham zo'r. Men 27000 UC ga ochganimga achinmayman. Arzida ochganimga menga juda ham yoqdi mana. Bomba skin. Gap yo'q buni. Ne bilmadim. Xullas Bugatti skinlari shu tarzda olamiz ekan. Hammaga rahmat. Videoni oxirigacha ko'rganlar uchun hozir o'sha bitta RP g'olibini aniqlab videomizni tugatamiz. Ha bo'lmasa bundan oldingi open case videomizga kiramiz. Mana bu shoot bilan avtorajeniyani ochgandik. Videoni linkini kopirovat qilamiz. Juda ham omadli open case bo'lgan. Ko'rmagan bo'lsangiz ko'rib oling. Ancha qiziq bo'lgan. Mana bu joyga linkini qo'yamiz. 10 mingta like, 5 mingta kommentariy deyarli. O'sha 5 mingta kommentariydan hozir bitta RP g'olibini aniqlab, akkauntlariga RP uchun UC tashab beramiz. Hop, mana foiz yuryapti. 42, 44, 47, 50. Tezlash sayt. Hop, mana 100 bo'ldi, mana qoyat, mana bu yerda mana hammani kommenti bor. Hozir mana bu yashil yozuvda bossam, o'sha bitta RP g'olibini aniqlaydi. O'shanga RP tashab beramiz, qani, ketdi. Omad, Akesh PUBG, Omad deb yozibdilar. Agar Omadni o'rniga yoki biror bir joyda ID qoldirganingizda sizga Royal Pass uchun UC tashab berardik. 16 mart kuni yozgan ekan. Ну, rahmat kommentlar uchun, mana shunaqa kommentlarni ham qo'llab-quvvatlaymiz. Ularga даже RP ham kerak emas, videoni ko'rib mazza qilishadi. Albatta, keyingi ishtirokchimizga o'tamiz, qani, ketdi. Ikkinchi like mandan, Karol Uz. Kommentlar uchun rahmat, like uchun ham rahmat, videoni birinchilardan ko'rib turganingiz uchun. Gap yo'q uni. Ular ham 14 mart kuni o'sha video chiqqan payt like qo'yishgan. Rahmat kattakon. Afsuski, ID yozganingizda sizga RP tashab berardik. Keyingi odamimiz Dilnoza Qoraboyeva. Mana 15 mart kuni videoda ertasi kuni komment yozibdi. Hozir ularga hozir Royal Pass uchun UC tashab beramiz. Hop, mana ID'larini saytga joyladik. OK deb bosamiz. Fogo Jaga nomli niklar ekan. Hozir akkauntlarga o'sha RP uchun UC deb tashab beramiz. Mana to'lov qabul qilindi. Akkauntlarga o'sha 355 UC tushdi. Bemalol o'sha RP sotib olishlari mumkin bo'ladi. Tabriklaymiz, RP yutib oldingiz. Siz ham xuddi shu videoga kommentariyasiga ID yozib o'sha RP yutib olish imkoniyatingiz bor. Shu bilan videomiz tugadi. Video yoqsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Sardor Gang kanali bo'ldi. Hammaga omad. Doimo birinchi o'rinda olib yuringlar. Aytgancha, mabodo yuzingiz kerak bo'lsa, Sardor Gang ishiga murojaat qila olasizlar. Eng so'nggi yangiliklar bizi Telegram kanalimizda.